Aka, mana soatni qarang. Уже o'zi 2 bo'ldi. 2dan 5 to'rt. Bozor tugadi. Sotilmadi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Agar har bitta mashinangizni nechta odam kelib so'radi, aka? So'radi, aka, 100 o'ziga ta odam yarasha. so'radi. Eng ko'pini hisoblayapti. Потолок. Ha, 100 ta. Biza qo'yamiz, aka. Shu kanalni nimasi yaxshi? Окончательно oxirgi narxini aytganingiz foydasi nimada? Bu yerda bir 100 ta odam borki, 1 minutda ko'radi. Shunday. 1 minut, 1 sekundda ham ko'rishi mumkin-da. Shu uchun ham ko'proq, yaxshiroq narxga qo'ysak, bu yerda bir 100 ming, 200 ming odam ko'radi. Ikkita Sonata, do'stlar, ekranga bitta laykni bosing. Buni yili nechi? 22. Bunisichi? 21. 21. Bu nechinchi pozitsiya? Fulli. Oltinchi pozitsiya. Buchi? Bu bitta lyuk yo'q. Ha. Nechi pul deyapsiz buni? Buni 24 000, Ha? bunisini 25 000. Buni краска si bormi? Top toza, 100 Uchi. foiz. Bitta eshikka пятно bor. Qaysi eshigiga? Orqa eshikka. Mana shunda. Yo'q, unisiga. Unda Ha. Passajir tomon. Shunday. Buni oxirini qancha qo'yamiz? Buni 24,5 qiling. Qarang. 23 ming hisob bo'ldi, keng bunga. Aka. Пробег qancha buni? 50 000. Gazi bormi? Yo'q, bu benzinda, buni gazi bor. 23 hisob. Итальянский gazi bor, aka. Buchi? Bu Пробег i 40 000, aka. 40 ming. Ha, электронный табло. Память сиденья. 360, hammasi. Haqiqatan ham bitta lyuk yo'q ekanda. Shunday. Zo'r. Пробег i ham yomon emas. Voy. Mana bunda gaz bor ekan, a? Gaz bor, итальянский Klapanga. Gaz qo'yilgan, aka. O, yaxshi. 800 dollarga qo'ygan shuni. 800 dollar. Buni qancha qo'yamiz? Buni 23 ming qiling. Yo'q. Buni, aka, 22 ming qo'yaman. Ikkalasi, bittasi 23 ming, bittasi 22 ming, aka. Bo'ldi. Sotilsin. Aka, sotiladi. Unisini 23,5 qilib beramiz, aka, sizni obunachilaringiz. 23 ming. 23. Sizlar, aka, ha. 23. Bunisini 22. Bo'ldi, aka, tamom. Ikkalasidan ham xayriga nimadir o'tasiz. Endi Ikkalasidan ham xayriga, aka. Naqd Bo'ldi, pul aka, bo'lsa. tamom. Nomer telefoningizni ayting. 99lik 573 11 99. 11 99. Bu toza. Toza, aka. Bunda 100%. eshigida пятно mi yo Пятно, sepilgan? Пятно, пятно bor, aka. Ko'rib, tekshirib olingizlar. Ekranga layk bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin, jon jigar. Жалко emas-ku. Bitta bo'lsang, holi bundan da yaxshi bo'lamiz. Allohdan so'raganmiz, chunki juda ko'pini so'raganmiz. Sog' bo'ling.